assalomu alaykum kanalimiz obunachilari mana biz bugungi yuk yuklarni mana chiqarish arafasidamiz bo'ldi zakazlar tayyor bo'ldi mana ho'p savdogarlarimiz saflari kengaymoqda biznesni yo'lga qo'ygan obunachilarimiz saflari kundan kunga sezilarli darajada kengaymoqda biz bundan xursandmiz ishonchinglar uchun rahmat ho'p bu qoraqalpog'istonga qanaqa kamlikom tumani qashqadaryo viloyati koson xorazm qosh qosh ko'pir xorazm xanqa namangan to'raqo'rg'on qashqadaryo viloyati navoiy shahriga toshkent bekobod qashqadaryo nishon buxoro jondor xorazm xorazmga ekan bu hazarasifga navoiy zarafshonmi zarafshon ekan toshkentga yunusobod andijon marhamat namangan chust qashqadaryoga bu qopimiz kasonga andijon andijon tumaniga bu qayerga ekan uh, bu buxoroga ekan, ekanqoraqalpog'istonga markazimiz nimasi ko'p qolibdi qoraqalpog'istonga bu ham beruniyga qoraqalpog'iston nukusga uh, amudaryoga degan joyiga nukus shahriga ekan mana xudo xohlasa hammalaring zakazlaring tayyor bo'ldi tez orada qabul qilib olasizlar ho'p yangi biznes boshlaganlar e, bizneslaring mana e, hozir xudo xohlasa yo'lga chiqadi yangi biznes boshlagan e, kanal obunachilarimiz qulluq bo'lsin boshlab ujе yo'lga solganlar barakasini bersin savdolaring o'ngidan kelsin hammaga rahmat mana xudo xohlasa tez orada qabul qilib olasizlar ho'p biz nomerimizni eslatib o'tamiz 91 birlik 737 yuz o'ttiz yetti e, mana ketyapti har bozor o'zi bu e, yakshanba bozorga yo bu asli bu chorshanba bozorga olganmidik nimai bunibi yakshanba yakshanba bozorga olgan edik bozorni videoga olib tashladik juda qor yog'ib o'rgan edi iloji yo'q bozor 1 soat ham bo'lmadi uyma yurib hamma tadbirkorlar sexlarga kirib yuklaringni terib taxladik Shuning uchun mana bugungacha yetib keldi seshanba si sishanba kungacha yetib kelib qoldik bu endi nima deydi kutib qolding bu safar xudo xohlasa zakazlar ham juda ko'payib ketdi hozir yana bitta ikkita ba'zi bir qoplarni kamlari bor zakazchiklard endi ularni ham yig'aydigan bo'lsak уже kech qolib ketamiz o'zlaring ham shoshtirib yuoryapsizlar tezroq chiqaringlar deb ho'p hammaga omad savdolaring o'ngidan kelsin barakasini bersin biznesni boshlaganlar endi boshlaganlar mana qulug' bo'lsin muborak bo'lsin deymiz yo'lga qo'yganlarga mana barakasini bersin savdolaring o'ngidan kelsin hammaga rahmat Xo'p, bizni bozorni ham eslatib o'tamiz farg'ona viloyati uchko'pik tumani boboshbek savdo kompleksi ishlab chiqarish bozori tekstil bozori kiyim kechaklar bozori xudo xolasa kelamiz deganlar ham bemalol tashrif buyuringlar qo'limizdan kelgancha yordam beramiz доставка o'zbekiston bo'ylab bor chiqarib beramiz rossiya qirg'iziston tojikistonga ham doставкаlрimiz bor hammaga rahmat omadlaring bersin savdolaring o'ngidan kelsin barakasini bersin hammamizga unumli bo'lsin foydali bo'lsin